Ko'ryapmiz, mani dugonam Sitorayam. Bo'ylaysizlar. Dadasi, rahmat. Сразу to'la, сразу kayf bo'ladi. Maza qilib bo'shanamiz. Только kayf qilgisi kelayotganda yozsin manga, maza qilib bo'shaninglar. 93 110 64 04 eng zo'r, eng от души kayf bo'ladi asallarim. Bir umr esinglardan chiqmaydi, doimo qaynatib qolasizlar. Ay onajon, nevarasini. 50 000 so'm, lekin undan zo'riga teng. Eng yaxshisini man beraman. Bo'shanguninglarcha bo'ladi asallarim. Давайте reklamaga muddatda. Yozamiz 93 110 64 04, сразу to'lov qilib, сразу bo'shanamiz. 50 000 so'm, 400 rubl bo'ladi asallarim. Jalab xizmatidan foydalaninglar. Jalab xizmati kimga kerak bo'lsa yozinglar WhatsAppdan, Telegramdan salomat. Bo'lyapsiz 93 110 64 04. Полный программа kayf bo'ladi asallarim, давайте. Yozinglar 93 110.